Битва взглядов. Кто улыбнется, тот проиграл. Я выиграл. Все видно будет, у нас видео есть. Давай еще раз. Знаешь, кто никогда не улыбнется? Имран. Еще раз, что ли? А с чего это? С чего это еще раз? Ты ведь проиграл. А, все же. Я больше не хочу делать это, тренер. Hozir ko'rgan videoingiz do'stlar, Habib va Islam Makhachev uni komandasi shunaqa trenirovkalardan keyin ozgina kayfiyatni ko'tarishmoqda. Hammasi deyarli jangga tayyor, 24-oktyabrda tomosha qilamiz. Aytgancha, O'zbekistonda UzReport telekanalidan ushbu Habibni va Gechini jangini qo'yib berar emish. Ko'ramiz, nima bo'ladi? Nechida deb so'rasangiz, 23:00 da O'zbekiston vaqti bilan asosiy markaziy janglar boshlanadi. A turnirni o'zi esa 6-7 O'zbekiston vaqti boshlansa, sekin tomosha qilishni boshlaymiz. Kechki payt bo'ladi, ertalab emas. Yoel Romeroni so'nggi mag'lubiyatidan keyin hech anchadan beri ko'rmadik, to'g'risini aytamiz va hozir u ham uje mashg'ulotlarini boshlab formasiga tushib olgan. Lekin hali Romero kim bilan jang o'tkazadi, to'g'risi ma'lum emas, lekin albatta xohlardiki qanaqadir kuchli jangchi bilan urushishini. Lekin Yoel Romeroni yoshi juda ham katta, yutkazib qo'yish imkoni ham katta. Do'stlar, keyingi bizning qaynoq xabarimiz 23-yanvar kuni Dustin Poirier va Conor McGregor revansh o'tkazadi. Bu rasmiy aniqlangan. Conor McGregor o'z Instagramiga posterlarini qo'yib, buni e'lon qilgan. 23-yanvar kuni biz yangi yildan keyin albatta bu jangni maza qilib tomosha qilamiz, revanshni. Sizlar taxminingizlarni, tahlilingizlarni kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin, kim g'alaba qozonishi mumkin. Lekin sizlar mendan kutsanglar, men esa video chiqarishim ham mumkin. Agar xohlasanglar. Keyingi xabarga o'tishdan oldin 24-oktyabrda Habib va Gechiga tikmoqchi bo'lsangiz, opisaniyada emas, kommentariyada silka bor. O'sha orqali tikishingiz mumkin, omadingizni sinab ko'ring. Habibni ruhan sindirib bo'lmaydi. Dog'istonliklar qiyinchilik sabab o'zi shunaqa bo'lishadi deb Jo Rogan Habib haqida o'z fikrini bildirgan. Eng buyuk izohchi va stand-upper Jo Roganni tanisanglar kerak, YouTube'da juda ham ko'p paydo bo'ladi. Aynan shu odam hozir Habib haqida fikrini bildirgan. Habib o'rgimchakka o'xshaydi. U zaharni yuboradi va tanangni asta-sekinlik bilan parchalashni boshlaydi deb juda ham ajoyib bir fikrlarni aytib o'tgan Jo Rogan. Habibni ruhan yengib bo'lmaydi, umuman boshqa toifadagi inson deb fikrini bildirgan. Xullas, nima bo'lgan taqdirda ham Habib Nurmagomedovda kuchli jangchi, chempion, hali mag'lub bo'lmagan, lekin vaqtida chiqib ketmasa mag'lub qildiradiganlar topilishi mumkin, bilasizlar. Darren Till va Hamza Chimayevning o'rtasidagi kichkinagina bir ajoyib chiroyli janjal davom etmoqda. Ishonoringlar, Chimayev meni oyog'imi ostiga qulaydi. Bu hatto bir yaqin jang ham bo'lmaydi, umuman boshqacha jang darhol tezda tugaydi. Albatta o'zini nokaut qilishini tahlil bir taxmin qilmoqda Darren Till. Shunga bilmadik. Ular atvetlashyapti Instagramda, kommentariyalarga yozyapti, efirlarga kirib bir-biri bilan yozishyapti. Lekin Chimayev aytib o'tganki, men uni kuta olmayman buni. Uzoq dekabrdan keyin uni yana 3 oy kutishim kerak trenirovkalarni qilib o'ziga kelguncha. Men boshqa jangchilar tushunmayman. Men tez-tez jang o'tkazib turaman, lekin boshqalar uzoq kuttiradi deb Hamza Chimayev bu yoqda fikrini aytib yotibdi. Xullas, ularni tushunib bo'lmaydi. Darren Till bilan jangi menimcha bo'lmaydi. Shunaqa, bizning xabarlar shulardan iborat edi. Qaynoq xabarlar, albatta qaysi xabar yoqdi kommentga yozinglar. Keyingi xabarlarda sizlar bilan ko'rishamiz. Hammalarga chao.